بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sohbatimizni dildan sohbat turkumi asosida boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu sohbatimizni manfaatli qilsin. Bugun savol-javoblar turkumiga biroz to'xtalamiz. Avvalgi sohbatimizda savollar o'tdi shekilli. Shulardan boshlaymiz inshaalloh. Xo'p, Abduvali Rajabov degan birodarimiz savol berdilar avvalgi sohbatimizda. Aytyaptilarki, ustoz, yahudiylar yahudiy bo'lib tug'iladi va onasiga nisbat beriladi dedingiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini eshitgandim. Ya'ni inson bolasi toza fitratda tug'iladi. U balani ota va onasi yahudiy yoki nasroniy qiladi degan. Bu hadisga teskari emas gapingiz. Hukumat oilada kiritib bering debdilar. Men yahudiylar tug'iladi yahudiy bo'lib deganda yahudiylarning aqidasida shunday dedim. Shu suhbatda ham shu yahudiy bo'lib bo'lmaydi ularning aqidasida. Yahudiylik dini yahudiy tug'ilgan millatga oid hisoblanadi. Yahudiy bo'lib tug'ilish kerak ularning aqidasida shunaqa. Bizning dinimizda, bizning aqidamizda kullu mavludin yuladu alal fitrati. Siz aytayotgan hadis. Har bir tug'ilgan inson fitratda tug'iladi. Fitrat bu toza tabiat degani. Musulmon inson shunga yaxshi bilish kerakki, tug'ilgan paytida tabiati toza bo'ladi. Kofir bo'lmaydi, munofiq bo'lmaydi, musulmon bo'lmaydi hali. Fitrati toza bo'ladi. Top-toza oppoq qog'oz bo'ladi, ya'ni jibillasi toza holatda tug'iladi. Keyin uni abavahu, ota-onasi yo yahudiy qiladi, yo nasroniy diniga mansub qiladi yoki majusiy qiladi deganlar bu. Tarbiyaga oid deganlar bu bizning aqidamiz, bizning e'tiqodimiz. Lekin yahudiylarning e'tiqodida, yahudiylarning tushunchasida inson yahudiy bo'lishi uchun yahudiy bo'lib tug'ilishi kerak, onasi yahudiy bo'lishi kerak deydi. Ularning aqidasi, e'tiqodi mana shunday. Ya'ni ularning bu tushunchalari aslida noto'g'ri. Ular shunaqa tushunadi. Biz ularning tushunchasini bilganimiz deydi. O'zimizning dinimizga, aqidamizga, tushunchamizga nisbatan yo'limizni to'g'ri tanlab qadamimizni to'g'ri qo'yishlikka imkon topgan bo'lardik. O'sha ma'noda ularning aqidasini ba'zi suhbatlarda aytib ketyapmiz. Buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Avvalgi suhbatdan yana Nizomiddin Ro'zibekov degan birodarimiz aytyaptilar, ustoz Kamoliddin yo'ldosh hali ham ishini davom ettiryaptimi? Ularni bu ishidan ne foyda ularga debdilar. Kamoliddin yo'ldoshga o'xshagan tushunchadagi botil toifalarning sekin asta urchib har tomonga virus tarqatishi boshlaganligini taxminan 3 yil yoki 4 yil oldin aytganmiz. Mana bugungi kunda bular ommalashib, barcha fitna, buzuq ishlarning tagidan shular kelib chiqyapti. O'sha paytda gapirgan paytimizda ko'pchilik bizga nima qilasiz, buni reklama qilib qo'yapsiz degandek e'tiroz bildirishgan edi. E'tirozlarda biroz haqliklar ham bor, lekin ularning botil tushunchalarini musulmon xalqimizga, millatimizga to'g'ri avvaldan tushuntirishimiz albatta foydadan xoli bo'lmaydi. Bularga nima foyda? Bular pul uchun qiladi asosan bunaqa ishlarni. Bularning aqidasida savob tushunchasi ham yo'q. Chunki falon ishni qilsang savob degan tushunchalar asosan ijtihodlarda, hadislarda kelgan. Tabassum qilsang savob bo'ladi, kasal ko'rgani borsang savob bo'ladi, ta'lim bersang savob bo'ladi, Qur'on o'qisang savob bo'ladi degan gaplarning hammasining asl manbasi hadislar. Bular hadislarni inkor qilganligi uchun savob degan tushuncha ham yo'q bularda. Bularning savob degan tushunchasi pul. Mablag', obro', kuch-quvvat olish. Yevropadagi maxsus xizmatlar, islomga qarshi bo'lgan maxsus xizmatlar bunga o'xshagan sharlatan, bunga o'xshagan xoinlarga pul tikishadi. Ummatning ichiga kirib ixtilof qilib beradi.
musulmonlar orasidagi soddaroq ilmdan biroz bexabarroq odamlarning qalblariga shubha tug'diradi. Ba'zi yangi dinni o'rganmoqchi bo'lgan odamlarning aqlini, aqidasini, e'tiqodini buzadi va borib-borib shu islom ummati orasidagi ixtiloflarga shularni tayyor mina qilib o'rnatib beradi. Shuning uchun kerak ular. Ular ichi bu Kamoliddin yo'ldoshlar shunaqangi xoin odamlar. Kelib chiqishligi ham shunaqangi xiyonatga moyil odamlar. Qachon bitta yangi aqidani ko'rsa, yangi maslakni, yangi tuzumni ko'rsa, shunga borib turib o'zini sotaman, tayyorman deydigan odamlar. Chunki boshida bu Qozog'istonda jihod targ'ibi bilan jihod qilishimiz kerak, tayyormiz biz deb to'polon qilganda, bu KNB deydi, Qozog'istonni maxsus xizmatlari buni quvishgan. U qochib Turkiyaga qochgan. Turkiyaga borgandan keyin tamomiyla aqidasi, e'tiqodini Turkiyadagi o'sha oydinlik projesi degan narsa bor. Otaturk siyosatining dastakchilari musulmonlar ichiga ilohiyotchi nomi bilan kiritgan xoin ajallarni qo'liga tushib, o'shalarni qo'lida besunnatga aylandi. Tuhmatchi, yolg'onchi, bir jirkan tushunchadagi odamlar. Xohlagan paytda, xohlagan ma'noda, xohlagan odamini sotib keta oladigan odamlar. Ular to'xtaydigan yo'q. Ular bugungi kunda haqorat, tuhmat, bo'xton bilan bizga qarshi hujumga o'tishyapti. Biz ular bilan o'ta yuksak madaniy saviyada bahs olib borganmiz boshlarida. Ular madaniy saviyadagi bahslarda to'pikka kirib qolganligi uchun bizga haqorat maydoniga o'tib, shaxsiyatimizga osilib, mavzuning madaniy saviyasini yo'qqa chiqarishlik uchun haqorat ko'chasiga o'tgan axloqsiz, iflos odamlar. Bularga manfaat shu. Pul yoki kuch umididagi odamlar. Ikrom Yakubov degan bitta ateist dahriy odam bor, o'zi dahriy bo'lgan, hozir besunnatlikni targ'ib qilib Yevropada yurgan odamlardan. Shu bularga pul taklif qilib, pul beraman, pul yig'amiz, kelinglar Qur'oniylar jamoasini tuzaylik, boshqa-boshqa degan skrinshotlari meni qo'limda bor. Bularning shunaqangi pul uchun, xiyonat uchun tayyor odamlar ekanligini isbotlaganmiz. Suhbatlarda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, eshitganlar, men qo'ydim suhbatni. Menga ta'na qilyapti. Siz deyapti, bizni siyosiy maqsadlarda bu din besunnatlikni targ'ib qilyapti degan ma'nodagi gaplarni gapirib, buni isbotla olasizmi dedi-da, suhbatni oxirida nima dedi? O'zbekistonda zulmga uchragan, zulm bilan qamalgan odamlar bormi deb savol beryapti. Mavzu sunnatni inkor qilishlikning oqibati haqida gapiryapti, ilmiy bahs. Teologiya bahsi. Teologiya degani ilmning asl negizidan gap bo'lyapti. Savol ber desa, O'zbekistonda zulm bilan qamalgan odamlar bormi deyapti. Bu savolni bu bermayapti. Buni orqasida, buning orqasidan pushlab turadigan bu o'zi surnay odamlar, orqadagilar pushlaydi, bu ovoz chiqaradi. U o'sha orqasidagi siyosiy elita, o'zining siyosiy elita deb ishongan odamlarining bunga yedirgan yemini bizga tashlayapti. Nima deyapti? Ha, shu. O'zbekistonda zulm bilan qamalgan odamlar bormi? Meni tuzoqqa tushirmoqchi. O'zbekistonda yuribman-ku, zulm bilan qamalgan odamlar bor desam, men siyosiy tomondan zarba yeyishim kerak. Ular buni orqasidan maza qilishadi. Javobini berdim men. Zulm bilan qamalganlar bugun ham, kecha ham, ertaga ham, bundan keyin ham bo'ladi. Hech kim garantiya bermaydi. Bo'ladi, zulm bilan hamma joyda, har joyda qamalganlar bor. Bitta O'zbekiston zolim u, sen sig'inayotgan Yevropa zolim emasmi? Amerika zolim emasmi? 1.5 million musulmonni Iroqda nima qildi? Zolim emasmi dedim, javob yo'q. Chunki bu ozodligi ham, BBCC ham bularni hammasiga pul beradiganlar. Shu Amerika, Yevropani o'zlari. Rothschild oilasi bor orqasida, Soros siyosatlari bor, siyosatchilarning qullari bular. Endi bu sharlatanlar o'sha pul bergan tomonga borib ma'raydi, ya'ni pul bergan tomonga qarab o'zini kimligini sotadi. O'zi kimligi ham yo'q bu odamlarning. Kamoliddin yo'ldosh deb qo'yib olgan, Kamoliddin yo'ldosh emas buni oti, Mir Kamol oti.
ukasi sayramda hijoma qilib jin chiqarishlik shunga o'xshagan aloqador ishlarni qilib yuradi. Sunnatni inkor qiladi akasi, ukasi hijoma bilan shug'ullanadi. Tamomiyla maslak ma'nosida har qanday mavzuga dinni xizmat qildirishlik uchun dinni niqob qilgan odamlar shularni aytiladi. Ilmi yo'q. Az-zaniyatu va zaniyata deyapti. Az-zaniyata va zaniya deyapti. Oyat o'qishni bilmaydi. Oyatni o'qishni bilmaydi. Bunaqa oyat yo'q. Az-zaniyata degan oyat yo'q. Shuna so'rab ko'ring, sizga aytadi, falon surada bor-ku deydi. Va zaniyata emas. Qur'on o'qishni bilmaydi yaxshi. Sizga keltirayotgan dalillarni birortasini o'zi topmagan. Hammasini ko'chirgan. Kimdan ko'chirganlarigacha bilamiz. Kimdan ko'chirgan, kimdan olib kelib bizga yedirmoqchi bo'lyapti. O'sha ilk Edip Yuksal degan safsatavoz sharlatanni gaplarini bizga tarjima qilganda men qarshi chiqqanman bunga. O'shanda savol berganman. Edip Yuksalni bilaman men, 19 ni quli. 19 degan bitta narsani olib olib, Qur'onni shunga sop ko'radi. To'g'ri kelmasa Qur'onni ham inkor qiladigan odam. Tavba surasining oxirgi 2 ta oyati yo'q, bu Qur'on emas degan odam. Nimaga 19 ga tushmaganda 19 raqamiga tushmagan? Bular shunaqa beyuz, safsatavoz, xoin din niqobidagi, islohotchi niqobidagi shaqonlar. Ehtiyot bo'lasizlar. Hozir oq qora degan sahifa ochib olgan, Dahriy bilan bu o'zini hazratni shogirdiman deb yurgan bir bola. Tamomiyla fitna. U sahifadan tezda qochish kerak, chunki u joyga kirib turib men ilmiy ma'noda o'ta chiroyli, o'ta samimiy, o'ta madaniy suratda ularga savol-javob qilishni boshlaganimda tupikka kirganligi uchun meni haqorat qilib, o'zini eng xunuk jirkanch xulqini ko'rsatib, meni haqorat qildi degan, men javob beryapman ularga. Haqorat qildi deb u alba degan bitta dahriy yuvuqsiz meni blok qildi. Bloklab qo'ydi. Nimaga? U joyda maydonda ularga gap yo'q, so'z yo'q, ya'ni. O'tursin, suhbatlashsin. Mana ozodlikda bir soat suhbatlashdik, ahvolini ko'ringlar. Shuning uchun shuni yaxshi bilinglar. Bizning shaxsiyatimiz muhim emas, dinimizga, din borasidagi gaplarimizga qarshi chiqayotgan odamlarning jamoasiga yaxshilab e'tibor beringlar. U Amerikada yurgan bir rahmat degan xoin, bu joyda turgan rahim turdi degan ezim bola bor. Musannif Adham bularning ideologik orqasidan dastak beradigan, xop-xop qilib turadigani, Dilobar Erkinzoda degan fosiqa, cho'chqa ko'zga o'xshagan cho'chqa ko'z, akasini qamalgani bilan siyosiy ochko olaman degan odamlar, e'tibor bering, bularning birortasi dunyoda aqida e'tiqodi bir-biriga to'g'ri kelmaydigan odamlar. Menga qarshi, bizning aqidamiz, dinimizga qarshi bitta jamlar, bitta to'da bo'lishyapti. Cho'chqa ko'zlar bir to'da bo'lib hujum qilyapti. Shuni yaxshi bilingki, haq yo'ldamiz, alhamdulillah robbil alamin shu asosda. Bu yoqda Sardor Salim degan neo jadid o'zini jadidchiman deb tamomiyla eskirib qolgan tashavvursa bo'laveradigan bola, ya'ni yaramaydi, hech bitta ilmiy asosga yaramaydi. Falsafa bilan ham bahs qila olmaydigan. Xurshid yo'ldosh bu yo'lda xorazmlik bu yana bittasi bor, ota nima edi buni? Hamidbekmi degani? Hamid degani bor. Tupikka kirganligi uchun dahriylar bilan qo'shilib olib menga sakrayapti. Sakrayversin. To'dasi bilan, jamoasi bilan kelsin. Kuchi yetmaydi. Chunki ilmiy asosiy fundamenti yo'q bularning. Cho'chqa ko'zlar hammasi. Ko'zida cho'chqaning ko'zi bor. Yaxshilab e'tibor beringan shu Dilobar degan qizni ko'ziga yaxshilab qarang, cho'chqaning ko'ziga o'xshaydi. Endi meni karikatura qilishyapti. Alhamdulillah robbil alamin. Rasulullohni karikatura qilishgan edi. Endi meni karikatura qilishyapti. Men buning uchun sajdaga shukr sajdasi qilishim kerak. Kimlar karikatura qilyapti? Cho'chqa ko'zlar. Menga qarshi buzuq fohishalarga pul berishyapti. Boshla davay, kecha. To'xmat qildi deyishyapti. To'xmatlarni och deyishyapti. Shamol bo'lyapti. Gapimizni shamolimi bilmayman, uchib o'lyapti ko'p narsalarni.
Xullas shu, bu to'daga, bu jamoaga aldanmaylik. Aldanmaylik. Tavrimizni, maslagimizni, yo'limizni belgilab olaylik. Kim tomondamiz biz, qaysi yo'ldamiz? Hargiz bularning fikrlariga moyil bo'lmang. Javobgar bo'lasiz. Javobgar bo'lasiz. Bular xoin odamlar. Bular shu o'zbek millatidagi islohotlarni ko'rolmayotgan odamlar. O'zi ostchilik bularni yana musofirda yurganda hammani shunaqa deyapti deb bular bizning gapimizdan turli xil ajataj gaplarni, ya'ni provokatsiyalarni o'ylab chiqishadi. Bunday emas. Biz sanoqli odamlarni aytyapmiz. Sanoqli xoinlar bor. Hozir shu suhbatda chiroyli gap bo'ldi bularga nisbatan, cho'chqa ko'zlar, ya'ni harom ko'z bilan tikiladigan odamlar. Ozgina jamoat bular. Hayotda, dunyoda, oilasida umuman dini diyonatni tashvishi bo'lgan, islomni tashvishi bo'lgan, musulmonlarning hamma bo'lgan odamlar yo'q bularning ichida. Pul uchun, obro' uchun hamma ishni qiladigan, agar bitta muammoga kirib qolsa onasini yetalab yuradigan odamlar. Qo'rqoq odamlar, ya'ni qo'rqmaymiz degan guruhchi bo'lgan. O'sha qo'rqmaymiz degan guruhchasining nomidan ma'lum bular qo'rqoq odamlar ekanligi. Qo'rqoq odamlar. Xudodan qo'rqishlik tushunchasi yo'q bularda. O'zbekistonni buzib, aqidasini buzishlikka harakat qiladigan odamlar. Og'zi shaloq odamlar. Axloqi buzuq odamlar. Qisqa qilib aytganda cho'chqa ko'zlar, ya'ni shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Dinni, shariatni yaxshi o'rganib, to'g'ri ma'noga ergashishimiz kerak. Savollarimiz bo'lsa yangi suhbatga ham bersak bo'ladi. Savollar beringlar. Ba'zi cho'chqa ko'zlarga e'tibor bermanglar. Cho'chqa ko'z shlyapaliklarni qo'yib qo'yinglar o'zini holatiga. Bernard Chow'un bir gapi bor. Bernard Chow aytganki, "Men cho'chqa bilan kurashlikni xohlamayman" degan. Cho'chqa bilan kurashlikni xohlamayman. Nimaga desa, cho'chqa bilan kurashsam, ikkalamiz ham loy bo'lamiz. U ham loy bo'ladi, men ham loy bo'laman. Lekin loy bo'lishlikdan faqat cho'chqa xursand bo'ladi degan. Bu cho'chqa ko'zlar shu. Haqorat qiladi, so'kadi, cho'chqalik qiladi. Bizni ham cho'chqa bo'lishlikka da'vat qiladi. Biz cho'chqa emasmizki, sizlarning saviyalaringizga tushib sizlar bilan so'kishadigan. Cho'chqani ishi uni tark qilish kerak. Shuning uchun e'tibor bermanglar ba'zi shunaqangi to'ng'iz ko'zlarga.
Kamron Ahmadjonov degan birodarimiz aytibdilar. Ustoz 5 vaqt namozlarni barchasini sunnatni o'qimay faqat farzni o'qisa bo'ladimi? Sunnat o'qish shart emasmi debdilar? Sunnat namozlari bu nomi bilan sunnat. O'qilsa sunnat ado qilingan bo'ladi, ya'ni uni o'qish shart emas, sunnat ya'ni. Ular farzlarni to'ldiruvchi, farzlarning oldida yoki keyinida o'qib farzlar uchun tayyorgarlik, kamchiliklarni to'ldirish uchun o'qiladi. Sahih hadislarda bor. Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida bandani ilk so'raydigan amallaridan biri namoz hisoblanadi. Namozni farzlarini so'raydi. Farzlar to'la bo'lmasa, farishtalariga o'zi bilib turib aytadiki, bu bandani nafillari bormi deydi. Nafillari bormi deydi. Agar nafillari bo'lsa, farziga to'ldiradi. Bu o'sha sunnatlarni, o'sha farzlarni to'ldirishlikka dalil. Bu sahih hadis. O'shaning uchun sunnatlarni ham bee'tibor bo'lmaslik kerak. Shayton insonni birinchi farzlariga vasvasa qilmaydi. Sunnatlarni tark qilishlikka vasvasa qiladi. Sunnatlarni tark qilishlikka vasvasa qilishdan oldin mustahablarni tark qilishga vasvasa qiladi. Mustahab tark qilgandan keyin sunnatga yo'l keladi. Sunnatni tark qilsa, keyin undan keyin farzni ham tark qilishlikka yo'l ochiladi. Shuning uchun ibodatlarning atrofini ihota qilish, qo'rg'onlash shu mustahablarga, sunnatlarga e'tibor bilan bo'ladi. Ularni tark qilmaslik kerak. Sunnat o'zi istilohda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari bo'lishi bilan birga tark qilgan odam gunohkor bo'lmaydi, lekin qiyomat kunida malomatga qolishi mumkin. Ba'zi ulamolar shafoatdan mahrum bo'lishligi to'g'risida ham gapning gapirishadi. Undan tashqari Alloh subhanahu va taolo umumiy ma'noda Nur surasining oxirida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim degan. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, amri rasulihi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning buyruqlariga muxolif bo'lganlar, Rasulullohning sunnatlari, ya'ni buyruqlari, buyurgan sunnatlariga muxolif bo'lganlar, ehtiyot bo'lsinlar. Dunyoning o'zida alamlantiruvchi azobga yoki bir fitnaga mubtalo bo'lib qolishliklaridan ehtiyot bo'lsinlar, hazir bo'lsinlar degan ogohlantirish bor. Ulamolar shu oyatni an amrihidan murod Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari deganlar. Ushalarni tark qilmaslik kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Ular ham farzlarning takmilasi hisoblanadi. Savollarimiz ko'rinmayapti menga. Xo'p, Telegramdagi savollarga o'taylikmi? Savol javoblarda 31 ta savol bor ekan, balki shulardan o'qib turamiz, bu yoqda ko'payguncha. Ko'payib qolsa, keyin bu yoqdan boshlaymiz. Rahmatulloh degan birodarimiz savol beryaptilar. Marva cho'chqa meni blok qila olmaydi deyaptimi? Hozir blok qilamiz. Seni blok qilishdan osani bormi, cho'chqa? Goodbye. Blok bo'ldi ana bu. Cho'chqalar ichidagi klon. Klon. Xo'p. Telegram kanalimizga keldi. Rahmatulloh degan birodarimiz aytibdilar, "Be namoz odamga talabi mag'firat qilish joizmi?" deb deyaptilar.
bu savol ko'rinishidan sodda oddiy savolga o'xshaydi, lekin bu savolning ortida juda katta masalalar yotadi. Beynamozga talabi mag'firat, Alloh mag'firat qilsin deb duo qilib bo'lmaydi deyish xatarli gap, chunki bu gapning ortidan kofir degan hukm chiqargan bo'ladi. Beynamoz kofir, o'shaning uchun uni mag'firat talab qilib bo'lmaydi, chunki Alloh taolo munofiqlarga, kofirlarga mag'firat so'rab bo'lmasligini oyat karimida aytgan. Ibrohim alayhissalotu vassalom otalariga mag'firat so'raganlarida Alloh subhanahu va taolo u mag'firatni so'ramang degan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Buxoriyda kelgan hadisda onalari uchun mag'firat so'rayman deganlarida Alloh taolo izn bermadi degan. Muslimda rivoyat ekan bu. Undan tashqari mana shunga o'xshagan gaplar bilan kofir deb gumon qilingan, kofir deb aytilgan odamlarga nisbatan mag'firat so'rab bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning onalarini kofir demaymiz biz. Biz ahli sunna val jamoani jumhuri kofir demaydi u kishini. Kofira demaydi, chunki risolat kelmasdan turib vafot topganlar, u zot ahli fitrat hisoblanadi. Ahli fitratlarni Alloh taolo Qur'oni Karimda umaka va ma kunna muaddibina hatta nab'atha rasula oyatida biz payg'ambar yubormasdan turib hech bir kishini kofir, ya'ni azoblamaymiz degan. Payg'ambarimizning otalari, onalariga payg'ambar kelmagan. Ular ahli fitrat bo'lgan. Ular nikohlik hayot kechirishgan. Ular yakka Allohga ibodat qilgan, yakka Allohga ishongan zotlar bo'lishgan. Qiyomatda ahli fitrat sifatida ular tirilishadi. Mana shu oyat ularning kofir emasliklariga dalil. Imom Shofiy mazhabidagi Imom Navoviy rahimahulloh hadis sharhida onalariga nisbatan shu hadisni dalil qilib mag'firat so'ramaganlar degan gapni aytganlar, lekin bu shoz fikr sifatida qoladi. Ummatning jumhuri onalarining, otalarining ahli fitrat bo'lganligiga ni aytishgan, quvvatlashgan. Beynamoz odamga mag'firat so'rab bo'lmaydi deyish xatarli gap, kofirga chiqarish degan gap bu. Alloh asrasin, bunday demaslik kerak. Bu gapni havorijlar aytyapti. Havorij toifalari bor bizni oralarimizda bugungi kunda. Mana bu Misrdan qochib boshqa qayerdadir yurgan bir yosh bola bor. Ko'pchilikni boshini aylantirib, yangi namozga, ibodatga kirgan odamlarni ko'pini o'zicha hadis oyat aytyapman degan hadis va oyatlarning ma'nolarini faqat o'zining nafsi bilan burib gapirayotgan bir johil bola bor. O'sha kofirga chiqarayotibdi. Unaqangi bolalarning gaplariga ishonmaslik kerak, ularga ergashmaslik kerak. Ular ertaga benamozni kofir dedirib, ko'p ayollarni seni ering kofir ajrash kel deb chaqirib olib, Suriyaga olib borib, qo'liga qurol berib, musulmonlarni o'ldirishlikka ham fatvo qilib beradi bular. Shu proyekt, shu ish, shu reja amalga oshyapti qancha yillardan beri. Ko'zimizni ochishimiz kerak bo'ldi, bularga endi imkon bermasligimiz kerak. Bitta kofe berishsin. Ha, amerikano. Ha. Salqin bo'lyapti, kofe ichadigan. Xullas shu namoz o'qimagan odam, namozni takassudan o'qimasa, ya'ni aytsaki, men namoz o'qishim kerak o'zi, lekin dangasalik qilyapman desa, jumhur ulamolar uni kofir demaydi. Gunohkor, gunoh kabira to'g'ri, farz amalni qilmayotgan bo'ladi, lekin kofir demaydi. Endi bu zotni kofir, ya'ni namoz o'qimagan odamni kofir degan 20 ta sahobadan rivoyat bor yoki paloncha sahobadan rivoyat bor, sahobalarning ijmosi bor degan gapni tarqatayotganlar, bu gap Ibn Hazmning gapi ekanligini bekitishadi. U gapni Ibn Hazm aytganlar. Ibn Hazm zohiriy mujtahid sifatida, ahli ilm sifatida qaraladi ummat ichida, lekin Ibn Hazmning fiqhlari, fatvolari, u kishining gaplari bu jumhur ulamolarning gaplarini ustiga quvvat tarjih bo'la olmaydi. Ibn Hazmning gapini aytishadi, 20 ta sahoba yoki 80 ta sahoba ijmo qilgan, bular hammasi bu namozni kofir degan gap Ibn Hazmning ijtihodi, Ibn Hazmga yetib kelgan zohiriy hadislarning ijtihodidagi gap. Yana ba'zilar savol berdi, shu savolga ham javob berib ketaylik. Beynamozni hamma mazhabda o'ldirish kerak ekan, bitta hanafiylarda qamab qo'yib, uni ham o'lguncha namoz o'qiguncha tarbiya qilish kerak ekan degan fatvoni aytishadi. Hamma mazhabda bu fatvo bor, to'ppa-to'g'ri. 3 ta jumhur
mazhabda bor, bizni mazhabda qamaladi va tavbaga tavba qildiriladi, tavba qilsa namoz o'qisa qo'yib yuboriladi degan fatvolar bor. Lekin bu fatvolarni birortasi amalda joriy bo'lmagan. Nazariy fatvolar bular. Nazariy jihatdan siyosiy qo'rqituv fatvolari. Musulmon jamiyatidagi tartibni amalga oshirishdagi fatvolar. Ibn Taymiyya rahimahulloh o'zlarini asarlarida aytadilarki, bu fatvo to'rtta mazhabda bo'lsa-da deydilar, islom tarixida namoz o'qimaganligi uchun o'ldirilgan birorta shaxsiyat yo'q deydilar. Bitta ham odam yo'q. Fatvolar bor, to'g'ri fatvoda gaplar bor. Odamlar namoz o'qishlik, ibodat qilishlikda siyosiy ma'noda jamiyatdan biriga yurishsin. Namozni tark qilib fosiqlik qilishmasin. Islom jamiyatining siyosiy qonun qoidalari bor. Buni misol qilib shu Kamoliddin besunnatlar mana benamozni o'ldirish kerak degan gapni ishitlar mazhabdan olyapti deydi. Bekorlarni aytibdi. Ishit hech qanaqa mazhabga suyanmaydi. Birinchi o'rinda ular o'zining havoi nafsiga suyanadi. Qur'ondan oyat olyapmiz, Qur'ondan gapiryapmiz deydi. Shu bilan hamma yonda rasvosini chiqarishadi. Qaytarib aytaman, benamozlik bilan o'ldirilgan birorta shaxsiyat yo'q islom tarixi 1400 yillik tarixda. Birorta inson yo'q. Fatvolar bor, ha, fatvo bor. Fatvolar bor. Lekin amaliyot yo'q, o'shanga amal qilingan jamiyat tuzum yo'q. Xo'p, savollarimiz ko'paydimi, yo'qmi? Ustam kadim suhbatlar daydib yurarkan dedilar. Endi daydimaydigan qilib qo'ydik, bog'lab qo'ydik. Itni bog'lab qo'yadi-yu narroqqa. Tovog'ini alohida qilib. Shunaqa qilib qo'ydik, endi kela olmaydi. Farhodbek Tajibayev degan birodarimiz. Jamoat bilan namozning farzini boshlagan payt oldi saf bo'shab qolsa namozdan chiqib oldi safni to'ldiradim debdilar. Namozdan chiqmasdan to'ldirasiz. Oldingi saf kimning oldidagi safi oldi bo'sh turgan bo'lsa uning namozi makruh. O'sha karohatni yo'qotishlik uchun bir qadam bilan oldingidagi safni to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Tohirjonov Ilhom degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Men uy dizayni bilan shug'ullanaman. Ishim rassomchilikka yaqin. Dinimiz rassomchilik qanaqa qaraydi? Iltimos ma'lumot bersangiz, savolim noto'g'ri bo'lsa uzr, oldindan rahmat aytdilar. Islom shariati rassomchilikda insonning suratini, jonlik hayvonlarning suratini chizishlikdan qaytaradi. Musavvirlar jahannamda degan hadis bor. Musavvirlarga Allohning la'nati bo'lsin degan hadis bor. Musavvirlar jonlik suratni chizganligi sababli qiyomat kunida o'sha jonli narsalari uning oldiga olib kelinadi va bunga jon kirgiz deb buyuriladi va u jon kirgiza olmaydi, jon kirgiza olmagani miqdorida azoblanadi degan hadislar bor. Musavvirlik o'sha ma'noda. Lekin musavvirlik deganda dizayn, uylarni chizish, tabiatlarni chizish, bu inson manfaatlari uchun kerak bo'ladigan narsalarni chizishda ular musavvirlarga kirmaydi va foto rasmlar ham musavvirlikka kirmaydi. Foto xuddi aksga o'xshaydi. Aks degani oynaga tikilganingizda sizni aksingiz ko'rinadi. Sizni foningiz oynada aks etadi. O'sha aks etgan narsa foto plyonkada, oldin foto plyonka, hozir sifrovoy foto apparatlarda aks etadi va buning aksi qoladi. Bu musavvirlikka kirmaydi. Bor aksni fotosini olish deyiladi, buni ijozati bor. Musavvirlik o'sha aynan odam suratini chizish, jonlik hayvonlarning suratini chizish qaytarilgan. Bundan ochiq-oydin hadislar bor. Islom
bunu yoklamaydı. Sayyara Sultanovna dua soruyordular farzantları hakları, oylaları ve nikahları müstahkem buluş hakları. İnşallah Allah da Allah farzantınızını iki dünya saadetine erişedigen amelleri muvaffak kılsın. Oylasıdaki hatır cemlikini ziyada kılsın. İri hatının ortalarına muhabbet, sevgi, oylevi, vafa, sıdık, sadıklık salsın. Bunlardan farzdan zürriyetler, közünlerini, Müslümanlarının közünü kuvantar edigen zürriyetler atatılsın. Oylegen maksatlarımızdan şeriyetke muvafık bulgarlarını Hak Subhanahu wa Ta'ala özü geliştirsin. Amerikan. Amerika. İhtiyat bulun. Odine Turabayeva degen profildan aytibdilar. Assalomu alaykum. Ayol kishi ixtiyori bilan o'z mahridan ketsa savob bo'ladi deb eshitganman. Shu to'g'rimi debdilar? Ayol kishi savol berganligi uchun biroz bu gapni qo'llab-quvvatlayman. Sababi ayollarga nisbatan mahrdan ketsangiz savob bo'ladi, mahrni yengilroq aytsangiz savob bo'ladi degan targ'ib qilinadi aslida. Lekin erkaklarga nisbatan ko'proq mahr bering, kattaroq mahr bering deyiladi. Shunda o'rtadagi o'rtalik ro'baroviga keladi. Ayollar ko'proq mahr so'rasa, erkaklar pastroq bergin desa, hali nikoh bo'lmasdan janjal boshlanadi. Ushnaqangi narsalarni oldini olish uchun ayollarga aytiladiki, ayollarning eng barakalisi mahri oz bo'lgan. Mahrni oz so'rasin deydi. Erkaklarga aytiladiki, siz erkak kishisiz, mahrni ko'paytirib beravering deyiladi. Shunda o'zaro kelishuv yuzaga chiqadi. Albatta, mahr bu ayolning haqqi, bo'lajak kelinning haqqi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda 4 ta o'rinda mahrni sobit qilgan. Jumhur buni vojib deydi. Bizda hanafiylar farz emas, bizda hanafiylar ham vojib deydi. Jumhurning vojibi asli bizda farz. Bizni hanafiylar uni vojib deydi, dalolati zonniy bo'lganligi uchun. Dalolati zonniy bo'lganligi uchun. Alloh taolo Qur'onda va atun nisaa saduqatuhunna nihla degan. Ayollarga saduqatlarini, ya'ni o'sha ko'ngildan chiqarib, tibbi nafs bilan ixtiyoriy shaklda beringlar degan. Saduqat o'sha mahr. Eng kam mahrning miqdori 10 dirham. 10 dirham bu nisobning 10dan biri. Yo, 20dan biri ekan. 200 dirham nisobmidi? Eng kami 10 dirham bo'ladi. Taxminan bugungi kunda 2000 dollar bo'lsa, masalan, eng kam nisobimiz 2000 dollar deylik, 16 million atrofida edi. Hop. 2000 dollarni 20dan biri 100 dollar bo'ladi. Eng kamida 100 dollar berish kerak. Undan past belgilansa, yo'q, past emas, kamida 100 dollar berasan deyiladi. Endi yuqorisining chegarasi yo'q. Yuqorisi qizning axloqiga, diniga, ilmiga, husniga, nasabiga qarab ko'paytirib berilaveradi. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha bo'laveradi. Lekin holatga qarash kerak. Kuyovni ham qiynab tashlamaslik kerak. Kelinni ham haqqini poymol qilmaslik kerak. O'rtada muqobil, muvofiq mahrga kelish kerak. Mahr ayolning kelinning shaxsiy mulki. Unga na otasi, na akasi, na eri hech kim haqli haqdor emas. Hech kim haqdor emas. U mahrni olib yemoq, ichmoq, kiymoq, joy bilan ta'minlash, ta'minot, ta'lim, tarbiya, dam olish, tabobat ishlarining hammasiga erga qarab yana qolganiga xarajat qilasiz deyishga haqqi bor. Masalan deylik, 5000 dollar mahr oldi qiz. 5000 dollarni olib cho'ntagiga solib qo'yishga, o'zining kissasiga, kassasiga solib qo'yishga haqqi bor. Bir tiyin xarajat qilmasdan o'tiraveradi. Bersang yeyman, ursang o'laman deb, ya'ni. Ayollarni shunaqa hurmat qiladi islom. Nima uchun islomda ayollarga merosda 2dan 1 beriladi? Ya'ni erkakka 1, ayolga 1.5 beriladi desa, chunki ayolning hamma xarajatlari erkakning zimmasida chunki. Erkak uning oziq-ovqatini, kiyim-kechagini,
tibbiy jihatdan nima kamchiligi bo'lsa, uni joyini, dam oladigan joylarini, ta'lim tarbiyasini hammasining xarajati erkakning zimmasida vojib. Shularni qaraydi. Ayolga asli pul kerak emas. Mahrini 5000 dollar mahrini olib indamay o'tiraveradi. Olib keling erga, ovqat olib keling deydi. Xarajat qilib keling deydi. Hamma narsani siz qilib kelishga majbursiz deydi. Erkak 5000 dollar ayoliga mahr beradi, yana ustidan xarajat boshlaydi. Faras qiling 15000 dollar deylik. Meros qolgan. Merosni erkak 10000 olyapti, ayol 5000 olyapti. Ha? Ayolda 5000 bor, erkakda 10000 bor. Ayolga zulm bo'ldimi desa, Yevropa bu Kamoliddin yo'ldoshni g'oyaviy dadalari, ha, zulm qilyapsizlar musulmonlar deydi. Nimaga ayolga 7500 dan bo'lib bermaysizlar? Unga 5000 sanga 10000 deydi. Biz aytamizki, yo'q, zulm bo'lmayapti. Endi u er uylanish kerak bitta ayolga. Yoki bu ayol turmushga chiqish kerak. Turmushga chiqayotganda yana 5000 dollar mahr oladi. Ayolning qo'lida 10000 bo'ldi. Shakaram berasizmi? Ayolning qo'lida 10000 bo'ldi. Farazandlarga erkakning qo'lida 10000 edi, 5000 kamaydi. Qo'lida 5000 qoldi. Ayol 10000 bo'ldi endi. Yana bu 10000 ni cho'ntagiga solib qo'yib qarab o'tiradi. Mana 5000 puli qolgan, merosdan 5000 olgan yigit endi uni ovqatini, kiyimini, to'y-to'ychug'ini, bordi-keldisini, hamma narsasini yana qilishga majbur. Oddiy suv ham bering. Oddiy suv ham bering. Yo'q, suv beravering, men pulni beraman. Suv bering. Uzr, endi bizning suhbatimiz shunaqa dildan suhbat bo'lganligi uchun bu restoranda zakazlarimizni ham eshitib qolyapsizlar. Shakar ko'p solmadim ish qilib. Kam tushadigan shakar. Namanganda haligi Zaytun degan restorandamiz. Bu restoranda Namangan bo'yicha birinchi marta o'sha professional deymiz, professional kofe damlashyapti. Shuning uchun chustdan kelib ichib ketyapman. Kofega biroz tushkunligimiz bor, ko'pchilik biladi. Yaxshi damlashyapti. Toshkentlik bitta Toshkentda yaxshi tanishlarimiz yurtdi ekan. Ular qilishyapti ekan. Bu namanganlik birodarlarimiz ochgandir. Ichkarini yurtayotganlar bizga yaqin odamlar ekan. Amerikano kofe ichyapmiz. Xullas shu, ayol endi o'sha mahrdan kechib erining eriga rahmi kelsa, xuddi bir odamga qarz bergansiz-u, qarzingizni kechib olsangiz qancha savob bo'ladi? Shunga o'xshagan savob ajr albatta bo'ladi. Muhabbat Ahmadjanova degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Qizimga deb yiqqan sarpa suruqlar, to'yiga deb atagan narsalar uchun zakot to'lanadimi? Qizim 13 yosh hali debdilar. Bunga o'xshagan narsalarni agar qizingizga mulk qilib bergan bo'lsangiz, nisobga yetsa qizingiz beradi. Qizni o'zi berish kerak, agar o'shalarning o'zi nisobga yetsa. Qizga mulk qilib bergan bo'lsangiz. Yo, hali mulk qilib bermagansiz, zaxiraga olib qo'ygansiz, to'y bo'lgan kunida ishlataman degansiz. Ular hojati asliyadan tashqari narsalar, pul, tillo, mablag'lar bo'lsa, ularni albatta hisoblash kerak va siz undan zakot berishingiz kerak bo'ladi. Ulug'bek Qosimov degan birodarimiz, farz, sunnat, amal nima degani debdilar? Farz bu Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i va uni qilishlik majburiy bo'lgan, musulmonman degan odam qilishligi majburiy bo'lgan. Qilmasa gunoh kabiraga tushib, katta gunohga tushib qoladigan, inkor qilsa yo bu farz emas desa kofir bo'ladigan amalga farz deydi.
farzni inkor qilgan odam dunyoda kofir bo'ladi, oxiratda abadiy jahannamga ketadi. Inkor qilsa yo bu farz emas desa. Bu farzni bajarmagan odam gunohkor bo'ladi, gunohi kabira qilgan bo'ladi. Farzga 5 vaqt namoz, farzlarni o'qish, Ramazon ro'zasini tutish, imkon bo'lsa haj qilish, zakot qodir bo'lganda zakot berish, harom narsalardan saqlanish, ularning hammasi farz. Sunnat amal nima desa, sunnat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning doimiy qilgan amallari va ba'zan o'zlari buyurganlari, lekin ba'zida qilmasdan qo'yganlariga aytiladi. U qilgan odam savobga dohil bo'ladi, qilmagan odam gunohkor bo'lmaydi-yu, itobga qolishi mumkin. Qiyomat kunida eh attang, nimaga shu ishni qilmadim-a deb malomatga, nadomatga qolishi mumkin bo'lgan amal deydi ulamolarimiz. Bismillah. Kamola Kadirova degan singlimiz savol beryaptilar. Tikuvchi mijozning istagiga ko'ra kiyimni kalta, tor, yengi yo'q, shu kabi ochiq tiksa, tikuvchiga ham gunoh yoziladimi debdilar. Aslida bunaqangi narsalarda hunarmandlar, savdogarlar sotayotgan yoki tikib berayotgan narsasining qanday kiyilishiga javobgar bo'lmaydi. Ya'ni javobgarligi boshqa dinning emblemalarini, masalan, xoch tikib bering desa, yahudiylarning emblemasini tikib bering desa, ularga tikmaydi. Bunda gunohkor bo'ladi. Lekin yengi kalta qilib bering, tizzasidan teparoq yubka qilib bering desa, bunaqalarni tikayotgan tikuvchi uni ayol o'zining mahramiga kiyishligini niyati qilsa bo'ladi. Shunaqangi mahraj bor, ya'ni o'sha ko'cha bor. Niyat qila oladi buni. O'sha niyat bilan tikishlik bilan savdosini qilsa bo'laveradi. Uni tiktirgan xotin, uni tiktirgan mijoz ko'chaga kiysa o'zi javobgar bo'ladi. Mijozning niyatini taftishi bilan narsa sotaman degan odam sotolmaydi. Hech narsa sotolmaysiz. Uzum sotayapsizda, ko'chadan kelib bittasi 1 kilo uzum olaman desa, bu vino qilarmikin? Ertaga vino qilsa men javobgar bo'larmikin men desangiz, uzumni ham sotolmaysiz. Oddiy pichoqni sotolmaysiz, olib qotillik qilarmikin deb. Olmani sotolmaysiz, buni olib borib turib, qaynanasiga zahar qo'shib yedirarmikin? Har fikr qilish mumkin odamlar. Bunaqangi fikrlar taqvo emas, vasvas deyiladi. Siz o'zingizning tikuvchilik hunaringizda o'zingiz bilgan hunarni qilishlikka 100% haqlisiz. Uning tasarrufoti ishlatilishligida uni olgan odam javobgar bo'ladi. Siz javobgar bo'lmaysiz. Lekin shu joyda istisnolar ham bor, to'g'ri. Misol uchun deylik, uzum sotayapsiz, bir odam keldi, aniq vinoga oladi. Aniq bilyapsiz uni. Unda unga sotmaslik kerak. Bir odam keldi, pichoq sotayapsiz, pichoqni olib aniq kimnidir qotillik qilib o'ldiradi. Aniq sizdan shuncha olmoqchi, unga sotmaysiz. Bunaqangi vaziyatlar aniq bo'lsa, ularning shu gunohiga yordamchi bo'lmaslik kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Vala ta'avanu alal ismi val udvan" degan. Gunohga, dushmanchilikka yordam bermanglar degan. Buni demak vaziyat ko'rsatadi, holatga qarab tikiladi. Iloji bo'lsa tikuvchilar shu taqvodor, xudodan qo'rqadigan, halol haromni mulohaza qiladigan Allohning suyukli bandalari tikib berayotgan paytida bir og'iz aytib qo'yish kerak. O'zingizni mahramingiz uchun tiking, o'zingiz uchun tikib beryapman deb qo'ysin. Hamda da'vat bo'lib qoladi. Ba'zi shaxslar haqida so'rashyapti mendan, ko'p so'rashyapti. E'tibor bergan bo'lsanglar, men o'zim ijtihodim bo'yicha, ya'ni o'zimning tushuncham, fikriy saviyam bo'yicha aytilishi kerak bo'lgan shaxsiyatlarning nom-nom aytib, bular bo'lmaydi, adashgan odamlar deb aytyapman.
Bazı odamlar haqida indemayotgan bo'lsam, demak, ularni haqida mendan so'rab o'tirmanglar. Indamaganligimning bir sababi bor. Aqidani, ilmni suhbatlarning o'zini eshitishlar bilan hosil qilib bo'lmaydi. Ilmni o'rganish kerak, ilmni xos egalariga borib so'rab o'rganish kerak. Suhbatlarni xohlaganini eshitib, keyin haqning nimaligini ajrata olaverasiz o'zingiz. Tarixiy suhbatlar eshitaverasiz. Axloq odobga tegishli suhbatlar eshitaverasiz. Hech kim buni qaytarmaydi. Lekin aqida masalalari, fiqhda halol harom fatvo masalalarida ishonchli ulamolarning etagini ushlashlik xatardan xoli bo'ladi. Boshqa ishlarda, aqidada, halol harom masalalarida notanish qalbingizda shubha bor. Odamlarning suhbatini eshitish xatar tug'diradi. Shuning uchun bizdan so'ragan shaxslaringiz haqida indamayotgan bo'lsak, demak, ehtiyotingizni qiling. Ilm borasida asl manbalarga, ustozlari aniq bo'lgan ulamolarga, ummat aksari qoyil bo'lgan, ergashgan ulamolarning fatvolariga ergashganingiz ma'qul. Tarix suhbatlari, qaytarib aytaman, axloq odobga tegishli suhbatlarda hammaning gapi olinaveradi. Hikmat ma'nolarida hattoki g'ayridinlarning gapini ham olib, dinimiz ma'nosida, islomimiz ma'nosida, o'zimizning hikmatimiz ma'nosida ishlatsak bo'laveradi. Xayrulla Alijanov degan birodarimiz, Ustam Karim assalomu alaykum debdilar. Salomingizni eshitolmaydi u. Cho'chqa ko'zlarini blokladik. Katta ketuvdi, bloklamaysan dedi, bloklab qo'ydi. O'zi bloklamoqchi masadim. Yursin aylanib shu yerda odam bo'lib qolar desam, odam bo'lmadi u. Tiynati buzilgan odamlar odam bo'lmas ekan, ya'ni. Abdulbosit Bannabjonov degan birodarimiz aytibdilar. Ustoz, ota o'z qizini sababsiz oq qilsa, oq qilgani o'tadimi debdilar. Sababsiz deb turibsiz. Sababsiz oq oqlikka o'tmaydi. Sababsiz qarg'ish qarg'ishga o'tmaydi. Sababsiz la'nat la'natga o'tmaydi. Sababsiz duoibat duoibatga o'tmaydi. Sabab bo'lsa, o'shanga yetarli ishni qilib qo'ygan bo'lsa, uni oq qildim demasa ham oq bo'ladi. Qarg'amasa ham qarg'algan bo'ladi. Duoibat qilmasa ham duoibat bo'ladi. Alohida haqorat qilmasa ham, la'natlamasa ham la'natga tushaveradi. Oq bo'lishlik uchun men seni oq qildim deyish shart emas. Allohning qo'ygan qonuniyatlari bor. Ota-onani qalbini og'ritish, ularga itoat qilmaslik, ular oldida bema'ni, beta'sir ishlarni qilish, axloqsizlik qilish, ota-onaning roziligidan yuz o'girish kabi ishlar insonni oq bo'lishiga olib boradi, agar u qop-qora bo'lsa. Oq bo'ladi. Shuning uchun bunaqa narsalarda aynan og'izdan chiqqan kalimalarga emas, inson o'zining amaliga e'tibor qaratish kerak. Sahobalardan qaysi sahoba edi ya? Nomlarini esdan chiqardim. Sa'd ibn Mu'oz midilar, vallohu alam. Yo'q, boshqa sahoba midida? Makkada xullas makkaliklar ichida onasiga eng ko'p yaxshilik qiladigan bir sahobiy musulmon bo'lganlaridan keyin onalari mushrik holida edi. O'g'liga qas qilib, "Men seni oq qilaman, bergan sutim halol emas" qilib qarg'ab, hech qaytara olmagandan keyin oftobga chiqib o'tirib oladi. Makkani jaziramasini borganlar biladi. Bormaganlar bugun internetdan ko'ring. 60 gradus issiq bo'ladi. 50
45-50 issiq bo'ladigan joyga chiqib olib, mana shu joyda suv ichmayman, oftobda kuyib o'laman. Buni meni o'lganimni isnodiga o'g'lim qoladi deb o'tirib oladi. Bir kun o'tiradi, ikkinchi kunda sulayib o'zidan ketay deganda sahobai Jalil keladiki, onaning quloqiga aytadi: "Ey ona," deydi. Bu Makka aholisi ichida onasiga manchalik yaxshilik qiladigan odam yo'q, deydi. Buni bilasan, deydi. Lekin meni iymonimdan qaytarish uchun bunaqangi ishlarga qo'l ursang, qaytara olmaysan meni, deydi. Agar 1000 ta joning bo'lsa, birta kirib o'lsang, yana bitta kirib o'lsang, 1000 ta joning kirib chiqsa ham, men iymonimdan qaytmayman. Xohla suv ich, xohla quyoshdan qayt, xohla o'tiraver, deydi. Bu gapni, bu istiqrorni, bu dindagi istiqomatni ko'rgandan keyin ona tan beradi o'g'lining iymoniga va oftobdan qaytib suvini ichadi. Sahobai Jalil ona o'sha joyda nohaqdan qarqagan edi. Sahoba bu nohaqlikka qarshi o'zining haq yo'lini tark qilgani yo'q. Bu narsalarga e'tibor berish kerak. Said ibn Vaqqos debdilar, shu sahoba bo'lsalar kerak. Alloh u sahobadan o'zi rozi bo'lsin. Abror Ruziyev degan birodarimiz: "Biz 5 mahal namozlarni to'liq sunnatlari bilan o'qib kelyapmiz. Uzoq masofada doim yuk mashinada ishlasak ham, shu to'g'rimi? Javob uchun rahmat," debdilar. Safarda yurgan birodarlarimizga safar mashaqqati og'ir bo'lsa va kutib turgan joylari tezroq borishlik shoshilinch bo'ladigan bo'lsa, sunnatlarni tark qilishliklarida haraj yo'q, deydi ulamolarimiz. Farz namozlarni qasr qilib o'qib ketaveradilar. Lekin bemalol bo'lsalar, yo'llari ham bemalol, o'zlariga o'zlari vaqtlari ajrata oladigan vaziyatda bo'lsalar, ular sunnatlarni o'qishlari, hojat namozlarini o'qishlari, ibodatlarini ya'ni ko'paytirishliklarida ham haraj yo'q. Bu ham, bu ham rivoyatlarda kelgan, holatingizga qaraysiz. Sa'd ibn Abi Waqqas, radiyallohu anhu. Izzatulloh ibn Hikmatulloh degan birodarimiz: "Domla, zehn oshirish uchun maslahat bersangiz," debdilar. Zehnni oshirish uchun ruhoniy maslahatlar bor, jismoniy maslahatlar bor. Ruhoniy maslahatlarga, iymoniy maslahatlarga gunohlardan uzoq turish kerak. Shubhalardan ham uzoq tursangiz, zehningizga juda katta foyda bo'ladi. Imom Shofiy rahimahullohning mashhur baytlari bor. U kishining Vaqi' degan ustozlari bo'lgan. Shu Vaqi'ga borib shikoyat qilganlar. Shakautu ila Vaqi'in su' hifzi fa awsani ila tarkil ma'asi. Men ustozim Vaqi'ga borib hifzimning, zehnimning pastligidan shikoyat qildim va u menga gunohlarni tark qil deb vasiyat qildi degan ekanlar. Buni ham bir qiziq hikoyasi bor. Imom Shofiy rahimahulloh ko'chada ketayotganlarida bir ayolning tufug'iga bir ko'zlari tushgan ekan. Shu bilan zehnlari pasayib qolgan ekan. Zehnlarini pasaygani ham bir kitobni bir marta o'qisalar yodlar ekan. Shuni 2 marta o'qiganda yodlaydigan bo'lib qolgan ekanlar. 1 marta o'qisalar esda qolmas ekan. 2-chi o'qiganda esda qoladigan bo'libdi. Zehn pasayib ketgan, ya'ni. Shuni shikoyat qilgan ekanlar borib. Shikoyat qilganlarida Vaqi' aytgan ekanki, gunohlarni tark qil. Chunki ilm Allohning nuridir. Allohning nuri osiylarga berilmaydi. Osiy odamlar zehnlarida yo'qotishadi.
Bunga o'xshagan tajribalarda ham juda ko'p qori odamlar, ilmiga amal qilib yurgan murattab qorilar yuzga kirsa ham aqlini yo'qotmaydi. Hushi joyida turadi, teran turadi, ruhi baquvvat turadi. Chunki ilm ruhning ozuqasi. Ruh doim ilm bilan ozuqalanadi. Biz ilmdan, Qur'ondan, zikrdan, tahajjuddan mahrum bo'lganligimiz uchun ruhimiz chinqiryapti ko'p o'rinlarda. Keyin jinkashlar bundan foydalanyapti. İçinde cin kırıp olgan, içinde cin var, ben oku veremem, 1000 dolar veresem, 2000 dolar veresem deyip alda yaptı. Aferistlik klişi yaptı. O aldanmayın. Ruhingiz aç kalgan, siz ilim okuyun, kıraat kılın, külüge iki bet Kur'an okuyun. Zikir kılın, küllük vazife kılın, ruhingizini daimi ravişte suvarıp, azukalantırıp varın. Jin kirdi, vasvas bo'ldi, vahimaga tushyapti narsalar bo'lmaydi odamning aqidasi sobit bo'lsa, butun bo'lsa. O'sha aqidasi bo'sh odamlar jin kirib oldi menga deb o'ylaydi va aferistlarning qo'liga tushadi. 2000 dollar pul bering, davolab beraman 15 kunda deydi keyin. Bu ruhoniy tavsiyalar. Aqida mustahkam bo'lish kerak. Okuyatken ilmingizge muhabbat kılışınız gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni başka hammeden, hatta uzunbizden ham yakış görüşünüz gerek. İlimnin esasları şular. Şimdi yemakta ham takva kılış gerek. Haramdan parhiz kılış gerek. Köp yemeslik gerek. Aşkazan tuğla turmaslik gerek. Aşkazanın üçten bir kısmı. Daim boş duruş gerek. Suyuklik kamra kılış gerek. Kofega ruxsat. Kofe insonning zehnini yaxshi qiladi, qonni yaxshi aylantiradi. Kofening foyda tomonlari ko'p. Ba'zi ilmiy haqiqatlarda aytilyapti, rak kletkalarini parchalaydi kofe. Jigardagi viruslarni yo'q qiladi. Ichib turish kerak kofeni. Quruq ovqat ko'p yeyish kerak, quruq. Bu pista bodomga o'xshagan narsalardan yeb turish kerak. Imom Buxoriy haqida rivoyatlar bor. Imom Buxoriy shu zihnni kuchaytirishlik yo'lida shu qadar suyuqlikdan qochgan ekanlarki, kasal bo'lib qolgan ekanlar. Tabib kelib, u kishini muolaja qilaman deganda tanimaganda, tanimasdan turib, Buxoriyning jasadlarini, holatlarini ko'rib, bu 40 yillab roza tutadigan rohib odamlarning jasadiga aylanib ketdi jasada degan. Boshqa din vakillari rohiblar bo'ladi-yu, umuman dunyoni tark qilib hech narsa yemasdan chilla o'tiradiganlar bo'ladi-yu, shunaqangi odam bo'lib ketibdi degan. Buxoriy shunaqa darajada suyuqlikdan o'zini ehtiyot qilib shunaqa bo'lgan ekanlar ya'ni. Shu quruq narsalarga e'tibor qaratish kerak. Nimaga suyuqlikdan ehtiyot bo'ladi? Suyuqlik insonda zardob hosil qiladi. Zardob safroni ko'paytiradi. Safro insonning miyasidagi faoliyatni susaytiradi. U zehnni o'ldiradi. Shu tomonlarga e'tibor qaratish kerak. Ulamolar aytadi, men ta'lim muta'allim degan kitob bor, juda ko'p yaxshi narsalarni aytgan shu joyda. Anorning hammasi foydalik deydi. Anor yeysiz, hammasi foydalik, lekin uni ham ko'p yeyish zararlik. Uni ham ko'p yemaslik kerak. Keyin qo'rqinchli narsalarga ko'z tashlamaslik kerak. Masalan, ujiz kinolarni ko'rishadi. Zehnni o'ldiradi shular. Harom narsalarga tikilish o'ldirgani singari, bu ham zehnni o'ldiradi. Ta'lim-ta'limda ajoyib gap bor. Qabristonga borganda qabr yozuvlarini o'qish zehnni o'ldiradi deydi. Qattan bu gapni gapirgansiz desangiz, qabr yozuvlarini o'qiganda odamda qo'rquv instinkti rivojlanar ekan. Ya'ni o'lim sanalarini o'qiganda shu qo'rquv insonning zehniga ta'sir qiladi. Bu ham tajribaviy gaplar va shu tavsiyalarga amal qilish kerak va undan tashqari punktualnost deymiz, nima deymiz biz? Intizomli, tartibli hayot qilish kerak. Tahajjudni tark qilmaslik kerak. Tahajjuddan keyin vaqtlarni belgilash kerak. Zehinga eng yaxshi kiradigan payt tahajjuddan bomdodgacha, bomdoddan quyosh chiqqungacha vaqt. Ko'pchilik uxlab yotgan bo'ladi, siz butun hamma uxlab yotganda Allohning zikrini, ilmni o'qiyotgan paytingizda zehningiz juda yaxshi rivojlanadi. Va yaxshi qabul qilasiz shuni.
Shuning uchun vaqtlarni ham juda e'tiborli qaratish kerak. Asrdan tong shomgacha kitob o'qimaslik kerak, asrdan shomgacha zikr qilish kerak. Virdlar, mana istig'forlar, salovatlar, duolar qilinadigan payt. Shomdan keyin xuftongacha yo ilm o'qish kerak, yoki Qur'on tilovatlarini qilish kerak. Shunaqa narsalarga e'tibor qarataversangiz, zihn o'zi kuchayadi. Qadimdagi ulamolarimizda aytilsa, afsona aytyapsanmi, ertak aytyapsanmi deydi ulamolar. Imom Buxoriy 8-9 yoshlarida 80 ming turuq hadisni yod bilganlar. Hadislarning turuqlari, sanatlarini 80 ming yo'nalishi bilganlar. Yod bilganlar. Sahih Buxoriyni 600 ming turuq ichidan oldim deganlar. 600 ming hadislarning yo'nalishini ichidan tanlab 7 mingdan oshiqroq hadisni jamlaganlar. Ibn Taymiyya 70 mingga yaqin hadisni yod bilgan. Yod bilgan. Sanatlari bilan kim rivoyat qilganigacha. Bugungi kunda ham bor, hozir ham shunaqa odamlar bor. Mavritaniyadagi Shinqitiylar oilasini avval bir suhbatlarda aytgan edim. Kompyuterlar ojiz ular odamlarni oldida. Shunaqa darajada kitoblarni yodlab tashlashgan. Muxtor Shinqitiy degan zotvorlar Hafizahulloh Madinai Munavvarada mi, jamiyada Makkada mi, shu ahli ilm zotlardan shu kishi aytar ekanlar. Badoiyni har oyda bir marta xatm qutirar ekanlar. Badoiy sanoiy kitobi bor. Imom Kosoniy, o'zimizning Kosoniy yozgan zot. Tuhfatul Fuqahoni sharhi. Hanafiy mazhabining mo'tabar kitoblaridan. Har oy xatm qilar ekan, har oy o'qib qo'yar ekanlar bir marta. Bu degani yod. Bir odam bir fiqhiy masalani gapirganda, Hanafiylarda Badoiyda shu gap bor desa, Muxtor Shinqitiy yoddan aytyaptilar deydilar. Suhbatlarda bo'lgan odam aytyapti. Badoiyda bu gap yo'q debdilar. Badoiyda falon gap yo'q deyish uchun uni yod bilish kerak. Hozir ham bor shunaqa odamlar. Nimaga? Ular futbolga vaqtini sarflamaydi, serialga vaqtini sarflamaydi ular. Ular g'ibatga vaqtini sarflamaydi. Ular karikaturaga vaqtini sarflamaydi. Ular dindoshlarining ustidan tuhmat bo'xtonga vaqtini sarflamaydi. Ular dini uchun, shariati uchun jonini, mulkini, hayotini fido qilgan zotlar. Shunaqa bo'lsangiz, alhamdulillahi robbil alamin bir kun kelib zehningiz ochiladi. Nima o'qisangiz yod bo'ladigan bo'lib qoladi. Har ilmning asosida muhabbat yotadi. Har hikmatning boshida mahofatulloh, Allohdan qo'rqish yotadi. Biz muhabbatga erishgan kunimizda haqiqiy natijaga erishgan bo'lamiz. Biz Alloh subhanahu va taoloni sevishimiz, Allohning buyruqlariga amal qilishimiz bilan Allohning sevgisiga erishamiz. Inson o'zini Allohning sevgisiga erishgan, erishmaganligini hayotidagi amallari bilan belgilaydi. O'zi biladi. Bu sevgi naqadar qayergacha boradi? Allohni sevib borishligimiz Alloh bizni sizlarni ham sevdim degingacha davom etish kerak. Qachon biz Alloh bizni sevganligini bilamiz desa, ko'zimizdan, quloqimizdan, qo'limizdan, tilimizdan, oyog'imizdan bilinadi Alloh bizni sevishligi. Ko'zimiz haromga tikilmaydi, quloqimiz haromni eshitmaydi, tilimiz haromni gapirmaydi, oyog'imiz haromga yurmaydi, qo'limiz haromni ushlamaydi. Ana shunda bilamizki, Alloh bizni sevyapti deymiz. Qiyomat kunida Buxoriyda hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, xabar beradilar Oysha onamizdan rivoyat. Ahli dozaxlar dozaxga kirib abadiyan hukm ularga o'qilgandan keyin jahannam berkitiladi. Eshiklar berkildi, tamam. Ahli dozax abadiy jahannamda qoldi. Ahli jannatlar jannatga kirganlarida ularga ham eshik bekiladi. Abadiy jannatda qoldi bular. Shunda Alloh subhanahu va taolo o'limni bir qo'y suratida olib keladi. Va o'limni butun insoniyatning oldida so'yib o'ldiradi. O'ldirtiradi. O'lim o'ladi ya'ni. Endi o'lim yo'q.
Endi jannat ahllari bu jannatdagi ulug' maqom martabalardan mahrum bo'lishlikdan qo'rqmaydi endi. Chunki o'lim yo'q, o'lim o'ldi. Jahannam ahllari jahannamga tushgan jahannamiylar endi bu azobdan qutulib, o'lib qutulamiz degan umidlari ham o'ladi. Chunki o'lim yo'q, o'lim o'lib bo'ldi. Mana shu vaziyatda Alloh subhanahu va taolo ahli jannatga ahli jannatga qarab rozimisizlar deydi. Aroditum. Rozimisizlar deydi. Jannat ahli bu maqomni ko'rib, jannatdagi berilgan ne'matlarni ko'rib rozimiz yo Rob, rozimiz deyishadi. Yana nima bo'lishi mumkin? Bundan ham ortiq nima bo'lishi mumkin? Biz rozimiz deyishadi. Shunda Alloh subhanahu va taolo bundan ham ortiq narsa bor sizlarga deydi. Bundan ham ortiq narsa bor sizlarga deydi. Jannat ahli nahotki biz so'ramagan, biz o'zimiz ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, xayolimizga kelmagan ne'matlarga erishdik. Bundan ham ortiq bormi? Nima u bundan ortig'i? Deganda Alloh subhanahu va taolo endi sizlardan hech qachon xafa bo'lmayman. Men ham sizlardan roziman deydi. Mana bu eng katta ne'mat. Ana o'sha kuni biz Allohni sevdim, Allohning hidoyatiga ergashdim degan gapimizning javobini olamiz o'sha kuni. O'sha kuni Alloh ham bizni o'zi sevganligini oshkor qiladi. O'zining diydori bilan mehmon qiladi. Mana shu muhabbatga borgunga qadar tinchi yo'q. To'xtash yo'q. Alloh taolo o'sha muhabbatga erishadigan zotlardan bizlarni qilsin. Assalomu alaykum. Tuzimisiz? Otingiz nima? Kim? Abu Bakrmi? Ey mashaalloh. Kim qo'ygan otingizni? Abajonmi? Chiroyli ot qo'ygan ekanda, sizning otingiz rost ham chiroylida. Necha kirdingiz? 2 kirdingizmi? Mashaalloh. Buni kim taqib qo'ydi sizga? Manga. Kim? Mimi? Kim u? Biz o'rtoqlarimizdan gaplashib o'tiribmiz-da. Sizlar gaplashasizmi? Salom beringchi. Assalomu alaykum deyinchi. Assalomu alaykum deyinchi. Va alaykum assalom. Katta yigit bo'ling. Ko'ryapsizmi o'zingizni? Ko'rmadingizmi? Mashaalloh. Xo'p. Shuning uchun zehnlarimizni kuchaytirishimiz, unga amal qilishimiz, ularning barchasi Allohning muhabbatiga, Allohning roziligiga erishish uchun bo'ladi. Alloh taolo o'sha rozilikka bizlarni erishtirsin. Gaplashib o'tiribmiz. Siz nima qilyapsiz? Mashinada u. Izzatulloh ibn Hikmatulloh degan birodarimiz shahvatni o'ldirish uchun roza tutish kerak deydi. Lekin talabi ilm odamga roza dars qilishiga ta'sir qilsa-chi, nima qilish kerak? Javob uchun rahmat debdilar. Xo'p. Sizga qanday yo'l top bersak bo'larkin, ha? Uylan desak, uylangan kuningiz ilmdan qolasiz. Xotinga qarash kerak. Xotin bechorani ham hammasi ilm o'qi deyavermaydi. Kitobdan nima foyda bo'lardi, non top keling deydi ba'zi xotinlar. Xo'p. Mana shu imtihonda endi ko'zingizni ehtiyot qilasiz, taqvoga e'tibor berasiz, imtihondan o'tishlikka harakat qilasiz. To'xtash yo'q. Mujodala berasiz, uyquni kamaytirasiz,
ko'proq muhabbatni, ko'proq shahvat sizni qo'zg'atayotgan o'rinlarda o'sha shahvatning quvvatini ilmga burasiz. Ilm o'qiysiz, riyozat chekasiz. Uyqungiz kelib qolsa, devorning ustiga o'tirib olib bo'lsa ham, shu uxlasam yiqilib tushaman deb kitob o'qiysiz. Shunaqa, shunaqa ishlarni qilish kerak. Riyozat holatlariga harakat qilish kerak. Ilm riyozat bilan. Muso alayhissalomning safarlari juda ko'p bo'lgan. Muso alayhissalom Turtog'iga safarga chiqqanlar, Bani Isroilning bir qancha safarlarga olib borganlar. Bu Madiyan o'lkasiga qochib, o'sha tomonlarda safarda yurganlar, safarlari ko'p. Lekin safarlar ichida eng qiyinini ilm safarida ko'rganlar. Min safarina hada nasaba deganlar. Mana bu Xizr alayhissalomning oldiga borib ilm o'qigani borganlarida ilm sizdan ko'ra ilmliroq odam bor deb Alloh taolo Xizr alayhissalomga jo'natganda laqad laqina min safarina hada nasaba degan. Va tahqiq biz mana shu safarda nasobga, ya'ni qiyinchiliklarga duch keldik deganlar. Ilmda qiyinchilik bo'ladi. Birodar, bu ilm katta martaba bu. Ilm nurdir, osiylarga berilmaydi deyapti Imom Shofiyning ustozlari. Shuning uchun imtihoningiz bor. Albatta, bu narsalarda o'zingiz e'tiborni qo'liga kiriting. Abdug'ona aka degan birodarimiz, ustoz o'zingiz sevib o'qiydigan kitob qaysi debdilar? Ko'proq kitoblar bor. Endi Qur'on eng sevimli kitob. Qur'ondan ko'ra sevimli kitob bo'lishi mumkin emas. Ko'proq shu bizning faoliyatimiz tarjimaga bog'lanib qolgan. O'qigan kitoblarimizni tarjima, o'qigan zahoti tarjima qilishlikka ehtiyoj bor. O'shuning uchun ko'proq tarjima qilamiz kitoblarni. Kitoblar ichida ko'p kitoblarning juda ko'plari ajoyib kitoblar. Zodul Ma'od degan kitob bor. Ibn Qayyim Jauziy rahimahullohning kitoblari juda ajoyib kitob. Shu kitobni ham tavsiya qilinadi. Minhaju Sunnani ham aytganman oldin ham. Bu raddiya ma'nosida. Bir odam raddiya bilan shug'ullansa, ahli bid'atlarga qarshi aqida e'tiqod tushunchalarida mustahkam turmoqchi bo'lsa, albatta Minhaju Sunnani o'qish kerak. Haqiqatda sindirib olgan, ya'ni raddiyaning yuksak namunasini ko'rsatgan. Ajoyib kitoblar, Boqilloniyning kitoblari bor raddiya ma'nosida. O'qan zarur kitoblardan, yaxshi kitoblardan. Bu Muhammad Avvoma hafizahullohning Asarul Hadis degan kitoblari bor. Bu ham sevib o'qiladigan kitoblardan. Kitoblar ko'p. Alloh taolo barchalarimizni o'qigan kitoblarimizning manfaati bilan rizqlantirsin. Abdulla Rajabov degan birodarimiz Musa alayhissalom o'z qavmiga, Xizr alayhissalom o'z qavmiga payg'ambar bo'lganmi debdilar. Musa alayhissalom qavmlariga, Bani Isroilga payg'ambar bo'lganlar. Xizr alayhissalomning payg'ambarliklari haqida ixtilof bor. Bu kishini solih banda deb keldi Qur'oni Karimda. Hadis shariflarda Xizr alayhissalom haqlarida alohida hadislar bor. Ular barchasi u kishining vali zot ekanligi dalolat qiladi. Payg'ambar ekanliklari to'g'risida ham ba'zi odamlar aytgan, nabi, ya'ni nabi, balki o'zlariga nubuvat xabari kelgan, balki o'zlariga yaqin ba'zi odamlarga nubuvat xabari kelgan. Muso alayhissalomning qissalarida bunga men to'xtalib o'tgan edim. Azizbek To'xta Mahmudov degan birodarimiz. Domla vodiylikman. Toshkentda shaxsiy uyim bor.
va Toshkentda yashayman, propiskam yo'q. Savol vodiyga borsam namozni to'liq o'qiyman mi debdilar. Ayolingiz qatta, o'shanga bog'liq. Erkak kishining muqimligi ayoliga bog'liq. Agar ayoli bo'lmasa, shaxsiy uyiga bog'liq bo'ladi. Erkakning haqiqiy maskani ayoli ya'ni. Ota-onangiz yashagan, tug'ilgan kindik qoningiz tug'ilgan uyda sizga ajratilgan alohida uy bo'lsa, sizni o'zingizga shaxsiy uy bo'lsa, o'sha uy sizni muqim vatani asliyingiz hisoblanadi. Boshqa joyga borib uylandingiz deylik, boshqa joyda o'sha ayolingiz bilan alohida maskan qilsangiz, u ham vatani iqoma hisoblanadi, sizni vataningiz, ikkinchi vatani asliyingiz desa ham bo'ladi. O'sha ikkala vatanda ham muqim o'qiysiz, oradagi yo'l masofa, musofir masofasi bo'lsa, orada yo'lda musofir o'qiysiz. Ushbu vaziyatlardan bittasi menda. Men ham Toshkentda uyimiz bor. Toshkentga borsam muqim o'qiyman. Ayolim toshkentlik va ota-onam yashaydigan Chustga kelsam, bu joyda ham o'zimizga alohida ajratilgan uyimiz bor. Bu joyda ham muqim o'qiyman. Bu ham o'zimizning maskanimiz. Yo'lda musofirlik bo'lamiz, yo'lda musofir o'qiymiz. Agar 3ta ayolingiz, 4ta ayolingiz bo'lsa, 4tasi 4ta joyda uy makon qilib bergan bo'lsangiz, o'sha ayolingiz bor joylarning hammasida muqim o'qiysiz. Turibsiz, nima yeyapsiz? Marojna emas u. Kartoshka-ku. Abu Bakr. Yo'q, yeyvering, osh bo'lsin. Nizomiddin Ro'zibekov degan birodarimiz. Ustoz, men 25 yoshdaman. Onam uylandiyapti, lekin men ilm olishni istayman. Uylangandan keyin ilm olish qiyinmi debdilar? 25 yoshda ilm olishni istayapsizmi yoki ilm olib kelganmisiz qaysidir maqomga? Agar qaysidir maqomga kelgan bo'lsangiz, unga keyin aytish mumkin. Falon kitobni tugating, shunaqa qiling deyish kerak. 25 yoshda hali ham istayotgan bo'lsangiz, ya'ni endi ilm olmoqchi bo'lib turgan bo'lsangiz, unda uylaning. Uylangandan keyin ham o'sha o'zingizga tegishli ilmlarni olishlikka harakat qilaverasiz. Gaplashyapmiz o'rtoqlarimiz bilan. Bu yoqqa o'tira olasizmi? Keling, bu yoqqa o'tiring. O'ting. O'ting. Mening qabulxonam. Mening qabulxonam. Siz ham gapirasiz. Gapiring. Salom bering. Assalomu alaykum deng. Abu Bakr, yangi o'rtog'imiz bu kishi. Namanganlik mujiklardan, ya'ni. Qani? Buring. Buring. Bismillah. Nima dissiz deyaptilar. Nima dissiz degani, nima deyapsiz degani. Namanganda shunaqa ajoyib shirin til bor. Ba'zi artist, askiyachi masxaravozlar Namangan tilini biroz haqorat qilgan. Bu til haqorat qiladigan til emas. O'ta madaniyatli til aslida. Bunga alohida to'xtalayotganim sababi noto'g'ri provokatsiya qilishga uringanlar bor. Biz zaratkamiz tugab qolyapti birodarlar. Turibsiz. Xo'p, qayoqqa keldik? Nizomiddin Ro'zibayev, endi olishni istayman debdilar. 25 yoshdan keyin ham albatta olish kerak, ilmga harakat qilaverish kerak.
Lekin uylanavering, 25 yosh uylanadigan vaqt o'zi. Uylanish ham kerak. Uylanmasdan yursangiz, farzandlar vaqtlari oldingiz yoningizdan kirishligi kerak. Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Uylangandan keyin ilm qiyinligi o'sha bitta vagon qo'shiladi oldingizga. O'sha vagonni yelkada tortib, bu yoqda kitob o'qib ketishingiz kerak. Kuchingiz yetsa albatta qiling. Kuchingiz yetmasa uylanib, taqdiriga tan berib yashaysiz, boshqa ilojingiz yo'q. Lekin 60 dan keyin Qur'on o'qishni boshlab qori bo'lgan zotlarni bilaman men. Xatimga tushyapti hozir. 60 yoshda boshlagan, 61, 62 yoshda boshlagan Shoh Muhammad domla borlar. Qo'shda Qirg'izistonda birodarimiz Alloh taolo umrlarini ziyoda qilsin. Murattab qori bo'ldilar, xatimga o'tadilar. Suriyaga borib, o'sha Suriya tinchlik paytlarida ijozalar olib kelgan zot, bu o'shlik birodarlarni juda yaxshi bilishadi. Alloh taolo ularni umrlarini uzoq qilsin. Din, shariat yo'lida fidokor odamlar. Ilmni erta kechi yo'q. Himmatingizga, muhabbatingizga bog'liq. Men sizni cho'chitmay qo'ymoqchi emasman. Uylansangiz ham yaxshi tavfiqli ayol uchrasa, yaxshi xudojoy inson uchrasa, kofe ichamiz. Uchrasa inshaalloh ilmingizga foyda bo'ladi. Xo'p, savollarimiz kamayib ketdi shekilli. Bizni anaqamiz ham pil. Zaryadkamiz ham kamayib qolgan. Ularga telefondan ko'rinmayapti. Yangi birodarni tanishtirib qo'yay sizlarga. Abu Bakr. Otingiz nima? Abu Bakr. Bilasizmi ismi chiroyliligini? Necha kirdingiz? 2 ga. Qur'on o'qib berasizmi? Qur'on o'qib berasizmi? Qo'ymaysizmi? Bismillah deyinchi. Mana bismillah deyapti. Molades. Kamron Ahmadjonov degan birodarimiz, ustoz, bir odam boshqa bir odamni namozga kirishga sababchi bo'lsa, har o'qigan namozda sababchi insonga savob yoziladi deb eshitdim. Shu to'g'rimi debdilar? Albatta to'g'ri. Hadis sharif bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam addalu alal khayri kafa'ilihi deganlar. Va alaykum assalom. Yaxshilikka dalolat qilgan uni qilgandek deganlar. Siz namozga dalolat qilyapsiz. Uni qilgan ajrini siz ham olasiz. Narginga ajr kamaymaydi ya'ni. Narginin ajridan kamaytirib berilmaydi. Qo'yaring yaxshi. Mayli bitta choy ichsang. Ha, choy ich. Ha, bo'l. Choy ichamizda. Undan tashqari Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga kelsura. Ya bema. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, sen sababli Alloh bir kishini hidoyat qilsa, quyosh chiqib nuri tushgan yer yuzidagi hamma narsadan senga shu afzal deganlar. Ya'ni xumurun na'mi deganlar, ya'ni ne'matlarning eng go'zali. Ya'ni qizil tuyalar, ya'ni bitta Mercedes deylik misol uchun. O'shaning bahosidan afzal deganlar.
tasavvur qiling, dunyoda molim mulkini eng ko'p degan odam dunyoning ichidagi dunyo va ma fiha deganlar, dunyoning ichidagi hamma narsadan afzal deganlar bir kishining hidoyatiga siz sabab bo'lsangiz. Hidoyat Allohdan, siz hidoyat qila olmaysiz. Sizni sabab qilib Alloh taolo bir kishini hidoyat qilsa deyaptilar. لأن يهدي الله بك deganlar. Sen sebepli bir kişini Allah hidayet kılsa, yer ve osmonning, yerning üstidagi dünyadaki hamma narsadan u senga afzal deganlar. Albatta namozga sababchi bo'lsangiz, Alloh taolo uning namozidan sizga ajr beradi. Bu aniq. Hasan Hoca Nasriddin degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Musofirlik masofasi uydan boshlab hisoblanadimi yoki shahar chegarasidan chiqqandan so'ng boshlanadimi? Musofirlik masofasi siz yashab turgan regionning uylari tugagan joydan boshlanadi. Qishloqda bo'lsangiz, qishlog'ingizning uylari tugagan joydan dalaga chiqish, dala yo'lga chiqishingizdan boshlanadi. Shaharda bo'lsangiz, shahar hududidagi yerlarda yashovchi odamlarning uyidan chiqib ketishidan boshlanadi. Shahar ichida siz musofir bo'lmaysiz. Ikkinchi savollari, bir joyga borganidan so'ng qancha masofa yurilganini Google va Map'dan hisoblamoqchi bo'lsa, u yerga ikki yo'ldan borsa borish mumkinligini, ya'ni uzoq masofa bilan hisoblasa, safar masofasiga yetadi. Yaqin yo'l bilan yursa yetmaydi. Shunda qaysi masofa inobatga olinadi debdilar? Yurgan masofangiz inobatga olinadi. Uzoq masofadan yursangiz musofirsiz, yaqin masofadan yursangiz musofir bo'lmaysiz. Allohu a'lam. Birodarlar, oxirgi savolni o'qiymiz. Oxirgi savol. Va alaykum assalom. Ustoz Qur'ondan hadisdan ijoza olganmiz debdilar Nizomiddin Ro'zibekov. Hadisdan Buxoriydan, Muslimdan, o'sha Sihohi Tis'aning hammasidan hazratning og'zaki ijozatlarini olganmiz. Buxoriydan yozma ijozatni ham olishga musharraf bo'lganmiz. Qur'ondan Hamidulloh degan qori ustozimiz bor. U kishi qiroatga og'zaki ba'zi qoralarga o'qib berganman, ijozat berganlar, hammasiga emas. Tafsirdan, bu tafsiri nasafiydan ijozat berganlar hazrat. Tabarrukan bu ijozatlar san'at ma'nosi emas, sabit ma'nosida ijozatlarimiz bor. Inshaalloh bu Qur'on darslari, Alloh nasib qilsa hadis darslarini boshlamoqchimiz. O'sha darslarni balki boshlasak, o'sha paytlarda bu mavzularga alohida to'xtalamiz. Oxirgi savol desak, u savol chiqmaydi. Shu oxirida bitta bir odam savol bergan ekanlar, bu Tolibjon Ilhom degan birodarimiz, shu savol oxirgi savol bo'la qolsin.
internetda tarqalgan sofistlar haqida ham gapirib bersangiz, oldindan rahmat aytdilar. Internetda tarqalgan sofistlar savol biror ko'proq bo'libdi. Sofiylik haqida ko'p gapirganmiz. Hazrat rahimahulloh kitoblar yozganlar. Tasavvuf shariatning bir bo'lagi ekanligini doim ta'kidlab kelamiz. Sofist deb sufiylarni pastga urayotganlar ko'proq xavorij toifalar hisoblanadi. Ularning gaplariga aldanmaslik kerak. O'sha internetda tarqalib, katta munosabat, munozara, muhokamaga sabab bo'lgan jamoat ham juda buzg'unchi terrorist odamlar emas. Shunaqa qilib tashlashdi. Rahmat. Bismillah. To'g'ri, dalillari zaif, qilgan ishlari biroz noqulay. O'zlari ham o'zlarining maslaklariga amal qilmasdan qilib qo'ydilar, tashqaga tarqatib yuborishligi noto'g'ri deb gapirdim buni. Lekin bundan musulmonlarning orasini bo'lish, musulmonlarni terroristga aylantirish, chiqarish, maktab bolalarimizni maktabga masjidga borg'izmaslik, ro'mollarimizga osilish uchun provokativ ishlarga sababchi bo'lib qolmaslik kerak. Biz musulmonmiz. Nima bo'lsa ham musulmonlarimizni, o'zimizning birodarlarimizning tarafida turishimiz kerak. Ahli sufiylar, tasavvuf egalari bular ruhiy tarbiyaga ko'proq e'tibor bergan odamlar. Ularni adashgan botil deb, ba'zi adashganlarni misol qilib botil demasligimiz kerak. Ular ham birodarlarimiz deyishimiz kerak. Ularni tarafini olishimiz kerak. Chunki dushman ko'p. Islomga dushmanlar ko'p. Kamoliddin yo'ldoshga o'xshagan, Sardar Salimga o'xshagan din dushmanlari tiqilib yotibdi. Ular ko'p, bizning sonimizdan ko'p. Nimaga ichimizdagi odamlarni san usan, san busan qilib, botil bo'lmagan odamlarni ham botiliga aylantirmasligimiz kerak. Bu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Soat 10 dan oshib qopti. Men hozir 40 km uyga yurishim kerak. Onam ham telefon qilib qoldilar. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda navbatdagi suhbatlarni inshaalloh kelajakda davom ettiramiz. Rasul atrofidagi ayollar turkum suhbatlarimizda navbat Oysha onamizga kelgan. Alloh nasib qilsa Oysha onamiz suhbatlari bilan kelajak suhbatlarni davom ettiramiz. Haqqimizga duo qilinglar. Haq subhanahu va taolo bizlarga o'zining nusratini ato qilsin. Din düşmanlariga o'zi kifoya qilsin. Musulmonlarimizning ahli sunna val jamoani kalimasini bir qilsin. Allohning kalimasini oliy qilishlikdagi harakatlarimizga o'zi nusrat bersin. G'alaba nashidasini dunyo va oxiratda taqvo egalari bilan birga surishligimizda Haq subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته